Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Biz ayni paytda Rishton tumanidagi Sohibi Hidoya ziyoratgohidamiz. Ziyoratgohning bunday nomlanishi o'z davrining mashhur allomasi Burxondin ar-Rashidoniyning mashhur asari nom bilan bevosita bog'liq. Bugun ko'rsatuvimizda shu va shu kabi Farg'ona viloyatidagi maqbaralar tarixiga to'xtalamiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Sohibi Hidoya maqbarasi olisdan o'zining tashqi bezaklari, jimjimador naqshlari bilan kishi e'tiborini tortadi va beixtiyor bu maqbara yaqin yillarda bunyod etilgan bo'lsa kerak degan fikrga kelasiz. Har ne bo'lganda ham bu bino qiyofasida Rishton kulollarining mahoratini his qilgandek bo'lasiz. Rishton tumanida 15 ta tarixiy madaniy meros obyektlari mavjud bo'lib, ularning orasida Sohibi Hidoya madaniy meros obyekti alohida o'rin tutadi. Chunki mana shu Sohibi Hidoya madaniy meros obyektida islom olamida zabardast alloma, shunos olim Burxoniddin al-Marg'inoniy qabrlari joylashgan degan olimlarimiz ta'rif beradi. Shuning uchun bu maskan bevosita ziyoratchilarni o'ziga jalb qiluvchi madaniy meros obyektlaridan biri hisoblanadi. Ar-Rashidoniy 1123-1197 yillarda yashab o'tgan deb olimlarimiz ma'lumot beradi. Ar-Rashidoniyni ba'zi olimlarimiz Samarqandda vafot etgan, Samarqandda qo'yilgan qabrlari, bu yerdagisi ramziy desa, ba'zi bir olimlarimiz Ar-Rashidoniy Rishtonda vafot etgan, shu haqiqiy qabrlari degan ma'lumot beradi. Chor Rossiyasi davrida 1938 yillarda adashmasam, bu maqbara umuman vayrona holatiga keltirilgan. Keyinchalik 50 yillarda mahalliy aholi tomonidan bu maqbarani tiklash ishlari bir muncha amalga oshirilgan. Mustaqilligimiz sharafati bilan 1998-2000 yillarda mana shu Ar-Rashidoniy, ya'ni Sohibi Hidoya maqbarasi hozirgi ko'rinishga keltirilgan. Mana shu madaniy meros obyektimizni keyingi yillarda mana shu obodonchiligi va sayyohlarni jalb qilish uchun katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Madaniy meros obyektimiz 2000 yillarda qaytadan bunyod etilib, rekonstruksiya obodonlashtirish ishlari amalga oshirilgan. Shundan so'ng bu yerga keluvchi ziyoratchilarimiz, mahalliy turizm vakillari soni juda ham keskin ravishda oshib bormoqda. Kelgusi yillarda mana shu obyektimiz, ya'ni Sohibi Hidoya majmuasi yanada obodonlashtirib, ko'kalamzorlashtirib, bu yerda rekonstruksiya ishlarini olib borib, yana ham sayyohlarni jalb qilish uchun alohida ishlar olib borilishi rejalashtirilgan. Burxoniddin Marg'inoniy hayot faoliyati davomida Hidoya asardan tashqari yana ko'plab asarlar yozgan. Nashr al-Mazhab, Kitob ul Faroiz, Mazid va Furu ul Hanafiy asarlari shular jumlasidandir. Ularda ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar, jinoyat va jazoning huquqiy asoslari, fuqarolik huquqi nazariyasi va amaliyoti, qozilik muassasalari tarkibi masalalarni batafsil yoritib bergan. E'tiborlisi, Burxoniddin Marg'inoniy ilmiy merosi bugun ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan. Jahondagi ko'plab oliy o'quv yurtlarida musulmon huquqshunosligi fanlari Burxoniddin Marg'inoniyning fiqh ta'limoti asosida o'rgatiladi. Burxoniddinni asl ismlari Abul Hasan Ali ibn Abu Bakr ibn Abdujalil. Bu kishi 1123 yili Rishton qishlog'ida tug'ilganlar. Tug'ilgan joylari Rishton.
Bu kişi keyinchalik Rishtonda madrasalarda o'qib, keyin Buxoroga bor, Buxoro madrasalarida o'qib, ilm o'rganib, katta ulamo bo'lib, Rishtonga qaytib kelganlar. Rishtonga kelib, Rishtonda yashaganlar. Rishtonda yashab, bu kishi Hidoya kitobini yozganlaridan keyin bu kishi mashhur bo'lib ketdilar, Hidoya kitoblari. Va shundan keyin u kishiniki Samarqandga olib ketdilar. Samarqandga bor umrlari oxirgi damlarga Samarqandda yashadilar. Ama keyinchalik yurti Qumsab, yana yurtlar qaytib keldilar. Kelgan umrlar oxirlari kelib, Rishtonda vafot etib, shu yer dafn qilingan. Mana Rishtonda mana shu maqbara sohibi Hidoya al-Marg'iloni ar-Roshidoni qabrlari. Endi Marg'ilon nisbasining qo'shilganligi o'sha paytda Rishton Marg'ilon muzofotda bo'lgan. Shuning uchun ham o'sha nomlarga Marg'ilon nisbasi ham qo'shilgan. Chunki Zahiriddin Muhammad Boburning Boburnoma asarida Burhoniddin Marg'iloni haqida ma'lumot berib aytadilarki, Zahiriddin Muhammad Bobur u kishi Marg'ilonning kentidan Rishton otliq kentidan dur deydilar. Marg'ilonga itoat qiladigan joy kentlardan biri Rishtondan deb aytadilar. Va o'zlari kelib Zahiriddin Muhammad Bobur mana shu qabrlarni ziyorat qilib o'tib ketganliklari Boburnoma asarida ko'rsatib o'tilgan. Bu kishi yana bundan tashqari arab tili she'rlar ham yozganlar. Bundan tashqari mana shu mazhabning tarqalishi to'g'risida asarlar yozganlar. Yana asarlari bor, ya boshqa asarlari mavjud. Ammo lekin bu kishining maqbaralari qadimdan mana shu Rishtonda mavjud bo'lib, mana shu Qirg'istondagi qabriston qadimdan o'sha Bobur zamonidan Sohibi Hidoya deb atalib kelingan. Davrlar o'tishi bilan maqbara zamonlarda yemirilgan, qayta-qayta har bir zamonda davrlar odamlar ta'mirlab qayta-qayta ko'tarishgan va oxirgi ta'mirlangani mana 2000-yilda mana shu ta'mir ishlari olib borilgan. Bu Sohibi Hidoyaning shogirdlari Xotam Rishtoni degan kishi o'tganlar. Kishi Xotam Rishtoni o'zlarining ma'lumotlarida aytadilarki, men fiqh ilmini Rishtonda Burhoniddin Sohibi Hidoyadan o'rgandim deydilar. Demak, fiqh ilmini odam o'rganadigan bo'lsa, kamida o'sha odam 12, 13, 14 yoshlarga borgan bo'lish kerak. Demak, bu davrda u kishi shogirdlari shu davrda u kishidan ilm o'qiganligini katta bir isboti mana shu Xotam Rishtonning bergan ma'lumotlari. Bu ma'lumot Sharq allomalar ensiklopediyasi degan kitobda keltirilgan. Shuning uchun bu kishini Burhoniddin Marg'iloniy Sohibi Hidoyaning Hidoya kitoblari butun islom olamida o'rganiladi. Bütün İslam alemi fikhi meselelerde mene şu Burhoniddin Sohibi Hidoyaning Hidoya kitabları alingan. Bu kitap bütün dünyada meşhur bo'lgan kitap. Mene şu kitabını yazgan, mene şu kitabın müellifi, mene şu bizim yurtimizda Uzbekistan'dan bo'lganligi, yana Uzbekistan'ın alimleri dünya hamjamiyatiga, dünya tamadduniga o'zlarining katta ishlarini qo'shganliklarining katta bir namunasi. Mene Maturidiy, mene Al-Buxoriy, mana shular qator Burhoniddin Marg'iloniy, bular hammasi insoniyatning kelajagi uchun, ularning kelgusidagi hayotlari uchun zarur bo'lgan masalalarni yozib qoldirganliklari O'zbekiston, o'zbek xalqi uchun juda katta faxr, katta bir iftixor. Bizlar mana shu O'zbekiston xalqi, mana shunday ulug' avlodlarning farzandlari biz. Mana shunday avlodlarga borib ildizlarni to'qitadi. Shuning uchun ham biz ham O'zbekiston xalqi, O'zbekiston farzandlari shunday ulug'larga munosib bo'lish kerak. Shorinda e'tirof etish kerak, yaqin yillargacha Burhoniddin Marg'iloniy qabri qayerda degan savol olimlar o'rtasida munozaraga sabab bo'lib kelayotgan edi. Ko'pchilik u zot xoki Rishtonga qo'yilgan desalar, boshqalar Samarqandda degan javobni aytishar edi. Hozir bu borada kerakli ma'lumotga ega bo'lish barobarda Burhoniddin Marg'iloniy faoliyati haqida yanada kengroq tushunchalarga ega bo'lamiz. Rishtonda 10-asrdan boshlab ilm ma'rifat ancha rivojlangan. Buni bitta o'rnak misoli Burhoniddin ar-Marg'iloniy. Zohidon qishlog'ini, demak, boshlanishidagi joyda Burhoniddin ar-Roshidoniyning maqbarasi bor va mana shu buyuk shaxsning yetishib chiqishi aynan mana shu Rishtonning moddiy jihatdan rivojlanishi bilan bog'liq. Yuqorida aytganimizdek, qachonki, demak, odamlar o'ziga to'q bo'ladi, ma'muriy markaz rivojlanadi, ana o'sha yerda ilm fan rivojlanadi. Chunki ilm fanni rivojlanishi birinchi o'rinda markazlashuvga bog'liq, davlatning markazlashuviga, ikkinchidan aholining moddiy farovonligiga bog'liq, uchinchidan tinchlik masalasi bo'lsa, ilm fan o'zidan o'zi rivojlanadi. Burhoniddin Marg'iloniy yashagan davrini olib qaraydigan bo'lsak, bu buyuk Saljuqiylar imperiyasi davriga to'g'ri keladi.
Büyük Saljukiler İmperiyası ve Büyük Saljukiler İmperiyası'nın sonu en güçlü imperatörü Sultan Sancar devrine doğru geldi. Biz bilmemiz Sultan Sancar 1118-1156 yıllar hükümranlık eden bu adam ve aynen Sultan Sancar hükümranlığının ikinci devrede Xorazmşahlar devleti müstakil olup çıktı. Sonra Xorazmşahlar devlet Rıştanı'na İmam Farğana Vadisi'nin özde tasarrufiga olmagan dastlab ki devrede bu Qoraxoniylar devleti tarkibi ekilgan ve Qoraxoniylar devleti tarkibida Saljukiler imperiyasiga bo'ysingan. Endi Saljukiler imperiyası demek Sultan Sancar devrede büyük imperiya, merkezleşken imperiya. Aynen Burxonidan Marg'inoniyni ham tug'ilib boyaga yetishi mana shu davrga to'g'ri keladi. Burxoniddin Marg'inoniyni qabri masalasiga keladigan bo'lsak, bugungi kunda ikkita taxmin var. Demak, birinchisi, demak, Rishtonda, demak, Rishtonlikda tabiiy ravishda bu yerda tug'ilib o'sganligi uchun qolaversa o'zi albatta har bir odam o'zini vatandoshi bilan g'ururlanadi, o'zini yurtdoshi bilan. Burxoniddin Marg'inoniyni demak ramziy qabri sifatida qo'yilgan o'sha Rishton tumanidagi qabrni haqiqiy deb da'vo qilinadi. Ikkinchisi bu Samarqand shahridagi Chokardiza qabristonidagi demak Burxoniddin Marg'inoniyni qabri o'sha Samarqanddagi Chokardiza qabristoniga dafn etilgan degan taxmin katta ehtimol bilan to'g'ri. Buni sababi shuki, har qanday davrda büyük şahslar poytaxtda toplanadi. Poytaxtga chaqirib olinadi hukmdor tomonidan. Ayniqsa sharq hukmdorlari o'zlarining saroyida eng mashhur shaxslarni to'plash ularning eng aligan hobbisi bo'ldi. Masalan, Mahmud G'aznavi 400 ta olim to'plagan ekan saroyida. Hatto Beruniyni olib ketgan. Ma'mun akademiyasidagi olimlarning katta qismini o'zi bilan olib ketgan. Burxoniddin Marg'inoniyni avlodlari aynan Samarqandda yashagan. Keyinchalik o'sha Xorazmshohlar davlatida uning nevaralari buyuk qozi kalon bo'lganlar. Farzandlar Samarqandda yashagan. Endi farzandlari Samarqandda yashagandan keyin bizda o'zbek xalqida juda bir chiroyli odat bor. Farzand qayerda bo'lsa, ota katta ehtimol bilan o'sha yerga dafn etiladi. O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin bu masala tortishuvli bahsli masalaga aylangandan keyin hukumat komissiyasi tuziladi bu borada. Demak, aynan Burxoniddin Marg'inoniyni qabri qayerda ekanligi to'g'risida hukumat komissiyasi tuziladi. Hukumat komissiyasi Burxoniddin Marg'inoniyning qabri, demak, Samarqanddagi Chokardiza qabristonida degan xulosa beradi va menimcha hukumat komissiyasini, demak, qarori o'ta rasmiy, buning ustiga juda ko'p olimlar o'z xulosalarini berganlar, menimcha buni to'g'ri deb tan olish kerak. Farg'ona viloyatida qadimiy ziyoratgohlar, ko'hna manzillar juda ko'p. Ular orasida Farg'ona tumanidagi Vodil qishlog'i alohida o'rin tutadi va bu joyni bilmaydigan kishi bo'lmasa kerak. Ushbu so'lim go'shaning har qanday faslda sayyohlarni tortib turuvchi ohanrobosi bor desak xato bo'lmaydi. Ayniqsa yozning jazirama kunlarida bu yer sayyohlar bilan juda gavjum bo'ladi. Yana bir jihat, ko'pchilik Vodil nomini eshitgan zahot Keksa Chinor va qadimiy Xo'ja Ahmad Vali ziyoratgohini tasavvur qiladi. Bu albatta bejiz emas, chunki bu yodgorliklar qishloqning qoq markazida, istirohat bog'ida joylashgani bois hududga kelgan kishi bu yerlarni ziyorat qilmay ketmaydi. Bizning Vodil qishlog'imiz Farg'ona tumanining ma'muriy markazi. Vodil degani dil degan so'zdan olingan bo'lib, dil ochuvchi joy degan ma'noni beradi. Tabiatining go'zalligi, ariqdagi zilol suvlari, havosining musaffoligi ana shunday nom berilgan bo'lsa ajoyib emas. Vodil Pamir Aloy tizma tog'larining shimoliy yon bag'riga joylashgan tog' oldi qishloq. Muqimiy bobomiz Vodilga shunday ta'rif berganlar. Vodil maqomi dilfizo, ko'chalari durdil kusho, anhorida obi sabo, sebarg'a obishor ekan deganlar. Vodilning istirohat bog'i bu yer oldin qabriston bo'lgan. 1945-46 yillari qabriston buzilib, bog' tashkil qilingan. Mana bu yer soya salqin joy. Bu yerda choyxonalar, attraksionlar,
Yozda adamlar kelib bemalol dam olib, buni azim chinorning soyasida o'tirib, Hoca Ahmad Vali maqbarasini ziyorat qilib, dam olib ketishadi. Ilgari mash maqbaraning o'rnida uni supalar yo'q, past bir qator tosh paydevor terilgan bitta o'zbekona uy bor edi. Ayvonsiz chinor tomonidan eshigi bor edi. Biz shaharlarda o'ynab yurardik, yoga eshigi ochilib qolganda ko'rar edik. Ichida qabr bor edi. 1949 yili maqbaraga hujum boshlandi buzishga. Nimadir bo'lib qop ketdi. 1953 yili mali uy buzib tashlandi. Haligi tom uy qabrni bosib shunday qoldi. Xarob bo'lib tikonzor bo'lib yotdi. 1974 yili buni supalar ko'tarilib, tuproq bilan tekizlanib, tepayam chiroyli qilib qo'yildi. 1997 yil yoz oylarida Shotga maqbara ko'tarish haqida yaxshi insonlarning tashabbusi chiqdi. Bu rahbarlar tomonidan qo'llab-quvvatlanib, avgust oyi bo'lsa kerak edi, viloyat bo'yicha ulamolar batga to'planib, olimlardan biri chiqib joyni ko'rsatib berib, 1.5 metr bo'lsa 1.5 metr kovlab tushirdi, qabr chiqdi. Hech nima bo'lmabdi, oddiy somon suvoq qilingan qabr ekan. Keyin Ali O'zbekona uyni paydevori ochildi, beton quyib chiqildi, tepa baravari bo'lgandan keyin plita qo'yildi. Plitaning ustiga mana maqbara, mana bino qurildi. Demak, haqiqiy qabr plitaning tagida qoldi, tepaga ramziy sag'ana qilib qo'yildi. Bu yer haqiqiy ziyoratgoh joyga aylandi. Shu yerda tuman tarix muzeyini tashkil qilib, shuni qarab o'tiraman, odamlarga gapirib beraman. Ichida ilgargi ota-bobolarimiz foydalangan mehnat qurollari, ro'zg'or buyumlari va tumanimizning filoyi insonlarning rasmlari qo'yilgan. Kelgan odam bemalol bo'lsa, tumanning tarixi bilan to'la tanishib chiqish imkoniyati bor. Vodil qishlog'ining tashkil etilishi tarixi bevosita mana shu ko'hna ziyoratgoh bilan bevosita bog'liq desak xato bo'lmaydi. Hududdagi keksa chinor ziyoratgohga ulug'vorlik va salobat bag'ishlab turgandik. Bu manzarani tomosha qila turib, hudud bejiz qadimdan odamlar yashash manziliga aylanmaganiga amin bo'lasiz. Toza tog' havosi, zilol soy suvlari Xo'ja Ahmad Vali kabi ulug'larni shu makonlarga chorlagani turgan gap. Shu'rinda Xo'ja Ahmad Vali haqida kengroq ma'lumotga ega bo'lsak. Xo'ja Ahmad Vali buxorolik bo'ladilar. 1701 yilda tavallud topganlar. Otalari ham Vali bo'lganlar. Xo'ja Muhammad Vali, onalari Shahzoda Bonu Turkiyali bo'lgan. Ulardan bir zot dunyoga keldi. Dastlabki ilmni otasidan oldi. Madrasada o'qidi. Ilm mukammal bo'ldi. Mudarrislik ham qildilar. Vaqti sahar Buxoroni tark ettilar. Samarqandga keldilar. Samarqandda ulug'larning mozorlarini ziyorat qilib olimu fuzalolar suhbatdan bahramand bo'lib 3-4 oy yashadilar. Sekin Sirdaryo bo'ylab vodiy tomonga keldilar. Namanganda To'raqo'rg'on tumanining Shahan qishlog'ida qo'nim topdilar. O'sha yerda chorak asr yashadilar. Islom targ'iboti bilan shug'ullandilar. Juda ko'plab shogirdlar orttirdilar. Oila qurdilar, 3 qiz farzand ko'rdilar. Kunlardan bir kuni shogirdlari bilan Shohimardonga Hazrat Ali maqbarasini ziyoratga kelishdi. Shohimardonda 3-4 kun bo'lishib qaytishdi.
Mana o Chinor tagi istirohat bog'imizda katta jami masjid bo'lar edi. Shu yerda qolishdi. Kechasi bu kishiga bir nuroniy vali siz chatta qolasiz. Hazrat Aliga posbon bo'lasiz degan bashorat bo'ldi. Ertalab turib namozdan keyin shogirdlariga bizga chatta qolishlik topshiriq bo'ldi, sizlarga javob dedilar. Şagirdler Şahant'a gitti, bu zat bu yerde yaşayıp kaldılar. 69 yaşlarda vefat ettiler. Kabristan bugerliği için şu yerge dafın kalingen. Hazret Ali'ye pasban. Bunun manası ne mekin? İlgari adamlar Şahmardan'a piyada, atta, arabada borgen. Albette toktaşıp, Kur'an talavat kılışıp, sahabını bizzatga bakşide kılışıp, keyin yolga çıkışken. Şahanda yaşagan diyemiz. Yaşagan külbelerini onlige şagirdleri mekbere kurtarıp kuşken. Demek yazıp kuşken, kadem cağlarıdır. Demek Şahanda kadem cağları bulsa, bu yerde hakiki kabilleri. Üçte kız perden kurgan dedik. Uşa kızlardan taragan 5-6 altıncı avlat bor. Tez tez kep turishadi. Bizning babamızning kabri şu yerde. Hoca Ahmet Veli'nin Şahant'taki hayatı to'g'risida Sodiqjon Sayxun degan yozuvchi Qutlik Qalamjo degan kitob yozgan. Namangan Davlat Universitetining falsafa kafedrasini o'qituvchisi Falsafa fanlar nomzodi Zamirahon Ishoqova Hoca Ahmet Veli degan kitob yozgan. Shu kitoblar hammasi bu zotning o'sha yerdagi hayotlari to'g'risida bayon qilinadi. Hoca Ahmet Veli. Ular nomiga nima uchun Veli qo'shib aytiladi? Veli o'zi kim degan savol sizni ham qiziqtirsa kerak. O'z navbatida ta'kidlash kerak, qadimda mana shunday rutbaga hamma ham ega bo'lavermagan. Ular boshqa alloma va ziyoli kishilardan o'ziga xos xislatlari bilan ajralib turgan. Vali, Xudoning do'sti degani Alloh o'zining do'stlariga qanday fazilatlar berdi degan savolga javob, bular sizning siyratingizga qarab qalbingizni o'qiy oladi. O'zga yurtdagi o'zining qiyomidagi odamlar bilan g'oyibona gaplasha oladi. Bular bo'ladigan voqeliklarni Xudo ko'ngliga soladi, bular bashorat qiladi. Ana shunday bular bashorat go'ylar. Endi shu yerda adashtirib qo'ymaylik. Hoja Ahror vali yashab o'tganlar. U kishi bu zotdan 200 yil ilgari yashaganlar. Toshkentlik bo'lganlar u zot. Samarqand hukmdori o'ziga Shayxul Islom qilib Samarqandga olib ketdi. Samarqandda yaşadılar, o şartta ötkeller, o şeye Samarqandda bu kişinin kabirleri var. Demek o kişi katta devletmand adam bugün. Hoca Ahror Veli. Köplab madrasa masjidlar kurdurgan. Hoca Ahmet Veli garip insan bugünler. Demek veliler devletmand buluş ham mümkün eken, garip miskin ham buluşu mümkün eken. Demek bu yerge bizi vadilimizge, Chinordagi istirohat bog'imizga kelgan odam borki, bu zotni ziyorat qilib, Qur'on tilovatlar qilib, ziyorat qilishadi. Yonida mana azim chinor. Bu chinor vodilning ramziy belgisi. Bir joyga borsak, vodillikman desak, ha, sizlarda katta chinor bor, a, deyishadi. Ha, bu chinorni odamlar ming yillik chinor deydi. Bu chinorning hech qanaqa xislat fazilati yo'q. Xolos, hayratlanib tomosha qilas, qarang, bitta do'ngaydan shuncha yo'g'on tana osmonga bo'y cho'zib turibdi. Farg'ona viloyatida shunga o'xshash ajib tarix va talqinga ega ziyoratgoh, yodgorliklar oz emas. Ular orasida o'tgan asrlarga oid xonadonlarning ham borligiga nima deysiz? Bugün
Bugün Marg'ilon shahrida Jalolxon Rustamov oilasini bilmaydigan kişi yok. Ular xonadoniga hatto tez-tez xorijlik sayyohlar ham kelib turadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Buning birinchi sababi ajdodlardan qolgan qadimiy xonadon bo'lsa, ikkinchi tomondan bu sulolaning tarixidir. Gap shundaki, Jalolxon To'ra Rustamovning bobolari Valixon To'ra Chor Rossiyasi bosqinida qattiq qarshilik ko'rsatgan milliy istiqlol harakati qahramoni sifatida tarixga kirgan shaxslardan biridir. Bu xususda Ibratning Farg'ona tarix kitobida ham keltiriladi. Qolaversa, Valixon To'raning o'z davrida Shohmardon hududi tomon yo'l ochib, bu qishloqni mana shunday maftunkor maskanga aylanishda qo'shgan beqiyos xizmatlari ham manbalarda bayon etiladi. Valixon To'radagi bunday shijoat va mardonavorlik asli uning ajdodlardan o'tib kelayotgan nodir xislatlardan biridir. Ulug' Sayyidzodalar, payg'ambarimiz avlodlaridan Ulug'xon To'ramlar qabri bu yerda Kirgil mozorida Ulug' Ubaydulloxon To'ram o'tib kelishganda mana shu tarixiy obida 1920-yillarda butun urush mahal nima bo'lgan mahal butun qarshilik nima bo'lganda shu yerlarda butun qiynalganlar va boshqalarga shu yerda ustuvor ovqat ham yo'llab berishgan. O'z navbatida ta'kidlash kerak, xonlik davrida Sayyidzodalar avlodi nihoyatda qadrlangan va hatto xonning o'zi ham davlat boshqaruvida ularning maslahatiga tayangan. Shu ma'noda aytmoqchimizki, Valixon To'ra ham o'sha davrda Xudoyorxonning yaqin maslakdoshi bo'lib, xalqqa ulkan yaxshiliklar qilgan. O'z hisobidan muhtojlarga yordam berib, doim el bilan yelkama-yelka turganligi haqida tarixiy qo'llanmalarda bayon etiladi. Shu mahallada yashaymiz, 70 yoshdaman. Biz dada bo'ylarimiz sheflarga muruflik qilib o'tishgan. Endi biz bilganimiz Shetta Ulug' To'ra dadalarimizdan Valixon To'ram yashab o'tganlar, Poshoxon To'ram 1850-yillarda Valixon To'ra yashab o'tganlar. Endi bularda sajara bo'yicha 8-inchi avlod bo'lib boradilar, Jalolxon taqsirimiz. Bir vaqtlarda qarovsiz qolib, tashlandiq holatda o'lganda, mana u kishilarni qaytadan urilgan, mana keyingi g'ishlar. Hammasi o'sha davrda qurilgan. Yana bir jihati bor ekanki, bu yerda o'sha davr hunarmandchiligi, umuman me'moriy yechimini ko'rishimiz mumkin ekan, o'sha Qo'qon hunarmandchiligini namunasi saqlanib qolish uchun xizmat qilyapti, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana qarasiz, har bitta buni taychalarda kichkina-kichkina naqshlar bo'lsa ham o'ziga yarasha qimmati, ustalarning mahorati ko'rsatilgan. Bugungi ustalar ham andaza olsa bo'ladi. Bundan namuna olib, albatta, albatta. Ko'chalar, mashin, maktab bolalari kirishib, bobolarimiz yashashgan ekan ulug'larimizni eslashib turishadi. Men ta'sirim o'zlarining ko'rganlarinda ikkinchi guruh nogironlari, tug'ma gapirmaydilar, eshitmaydilar. Ammo qaysi bir bobo kalonlari to'g'risida ma'lumot so'rasangiz, juda to'liq mutasil gapirib beradilar. Nimaki dadalari, buvilari tomonidan eshitishgan. Nodira begim bilan bog'liq qanday voqea bor? Nodira begim bilan bog'liq shitta mushoira holli qilib o'z davrida yig'in bo'lib, endi ashna qilib mehmondorchilik uyushtirishgan joylarini eshitgan biz. Ilmni, ma'rifatni shittan o'rganishgan deb bilamiz. Ha, tarixiy manbalarda bayon etilishicha, mazkur xonadonda o'z davrida shoira Nodira begimning nikoh to'ylari bo'lgan va biroz muddat shu yerda yashagan ekan. Bu albatta alohida tarix. Bugun Marg'ilon shahridagi Jalolxon To'ra Rustamov xonadoni madaniy meros ro'yxatidan o'rin olgan. Soha mutasaddilarining aytishicha, ushbu uy mazkur yilda restavratsiya rejasiga kiritilibdi. Bu sayi harakatlar albatta tarixiy merosimizni avlodlarga yetkazishda va o'rgatishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bunday ajib tarixga ega manzillar o'tmishi bilan tanisha turib, turli davrlardagi voqealar ko'z oldingizda jonlangandek bo'ladi. Darhaqiqat ular moziyning jonli guvohi va yurtimiz buyuk tarixning bir bo'lagidir.